06 06 2026. Birinchi xizmatimiz Angrendan boshlanadi. 4-5 marta salom qilsangiz ham rozimiz. O'ynamaganlarni tovug'i qo'shni xo'roz bilan yurib ketdi. Mani gilos yaxshi ko'rishimni bilib turib, mana Ovqat yeb ketsalaringiz bo'ladi. Xudo xolasa. Yuragi bo'sh pastelchilar, iltimos, videoni shu joyini ko'rmanglar. To'y boshida kelin kuyovlarni kutib olamiz, salom o'tkazamiz, keyin dejurga ketamizmi? Boshladik. Ketdik. Xudo boru. Yoshlarimizni kutib olsak, to'yona bo'lsin. O'zinglar bir qultum suv ichishga hali ulgurmadinglar ya. Baxtli bo'linglar. Qaysi zalidamiz o'zi? Mikrofon, hop, mikrofon. Qo'shiq, qo'shiq. Sizga aytgan salomimiz shu joyda tamom bo'ldi. Mandan oldin chiqib tayyor turmaysanmi? 10 minut. To'rgam chapgan. O'zi bo'lmadi, lekin bugun 06 06 da. Tog'da toycha. Zo'rg'a turibsiz, kuyov bilan o'ynamoqsiz ham hech narsa qilmasdi, o'zim borib kelib ketdingiz.